Shohimardonni soylar. Ha, tog'a, Toshkentgami? Ha, Toshkentga. Mashina olgani ketyapmiz. Mana 2 pachka dollarimiz bor. To'xtarchinni. Nega pulni ko'rsatasan? Sizlar qayerga? Jo'ram qamoqdan chiqqanda pul topishga harakat qilib yuribmiz-da biz ham. O'yla. Topinglar ana shaharda ish ko'p-ku. Nega menga qaraysan? Rulga qara, ko'zingga ilmay ko'r. O'ldiraman jinni! Nima tog'a? Xudoga shukr. Nima hidi chiqyapti? Metan gazi hidi chiqdi. Tualetga to'xtat. Tushimda yomon qo'rqdim. Hey, to'xtada. Shu tualetga doldirsiz kiray. Kalboboni hurmati bor. Dada, uyingizga kirib chiqaymi bo'lmasa? Jinni bu. Pulni ushlab turib o'zim kirib chiqaman. Qo'y chidayman onasini emsin. Alo, ya. Zakiylik Toshkentga. 20 ming dollarmi? Dadam chapkistasiga xavotir olmang. O'ldirding hammaga ay dollaring borligini hamma bildi, o'zi dollar ko'rmagan. Bir sutka yotasizlarmi shunda? Ha, ertalab ishimiz bor. Yaxshi yotib olinglar unda. Isming nima sani? Holland. Hovli deydimi? Dada, cho'ntagingizda 2 pachka dollar borligini aytmaymi shunda? Hozir nima qilding o'zi? Aytmayapsanmi o'zi? Oh, bosh matushka. Nima qilyapti bu odam? Dadam uxlayaptilar. Uxlasa shunaqa uxlaydimi? Uxlaganda ko'zini ochib yotadilar. Ha, bo'pti. Mana u paketni oling. Hamma musorlarni tozalab o'zinglar bilan olib chiqib ketinglar. Akajon niyat qilib pul yiqqandim, bitta Cobalt olaman deb. O'chirtimni qancha kutsam kutaman, chiqsa bo'ldi. Akajon, Drivers Village avtosalonida o'chirt kutib o'tirmaysiz. Pulini to'laysiz, boshini olib chiqib ketasiz. Seriyozda? Albatta. Ana 10 bilan trekkarchi. Ularni ham. Akajon, Toshkentga kelishi shart emas edi. Nimaga? 7 ta viloyatda 7 ta filiallarimiz bor edi. Voy mantpoy. Ne shu taksiga pul beribmiz? Ha, mayli, ber pulni. Akajon, mana dollarda sanab olasiz, taqi taq. Bantikchalar taqib qo'shilarni kuydiramiz. Po'chog'i bu. Voy ular. Yo'q, nima bu? Voy ular. Pul qani qilsin? Bilmay, musorga tashlayman, dadajon. Yolvoraman. Jannatim. Faryodimsiz, jannatim. Musurkaga yur! Faryodim mana, faryodim. Farishtam mana. Aka, bu musurka yopilgan. Nimaga? Bilmayman, musurkachi bola ertalab chiqib ketdi, xursand, xudo berdi, kobalat olaman deb. Musorchikda puli yo'q, qaysi puliga mashina oladi? Enangni yerini puliga oladi. Aytuvdim o'shanda onangga, abort qil shuni, abort qil devdim. Kimni? Musurchikni. Enangni yerini. Qayerga boramiz? Qayerga boramiz? Pulimiz yo'q. Qayerga boramiz? Sallanib boqadi.